9. para. Şuayb qavmining imondan bosh tortgan takabbur cho'nglari: "Ey Şuayb, seni cho'qim agash kuchilaring, ya'ni sana iymon etganlar bilan qo'shib shahrimizdan haydab chiqaramiz, yoki cho'qim bizning dinimizga qaytishinglar kerak" dedi. Şuayb: "Biz buning har ikkilisini yomon ko'rdigan tursak, bizni yanala shuningga majbur qilamsizlar" dedi. Şuayb yana aytdi: "Allah bizni sizlarning dininglardan qutuldirgandan keyin onunga qaytsak, albatta Allohga yolg'on chaplagan bo'lamiz. Parvardigorimiz Alloh xolsala biz sizlarning dininglarga qaytmaymiz. Parvardigorimizning ilmi hammani o'z ichiga oladi. Allohga tavakkul qildik. Ya'ni hamma ishimizni Allohga topshiramiz. Parvardigorimiz biz bilan qavmimizning orasida haq hukm chiqargin. Sen hukm chiqaruvchilarning eng yaxshisidirsan." Uning qavmining imonsiz cho'nglari: "Agar sizlar Şuaybga agatsanglar, shubhisizki cho'qim ziyon tortisizlar" dedi. Ularga qattiq zilzila yuzlandi. Ular uylarida o'tirgan peti qetib qoldi. Şuaybni inkor qilganlar Allohning halok qilishi bilan go'yo bu yerda turmagandek, ya'ni yashmagandek bo'lib qoldi. Şuaybni inkor qilganlar ziyon tortquchilardan bo'ldi. Şuayb ularga arqisni qilib: "Ey qavmim, sizlarga men albatta Parvardigorimning elchiligini yetkazdim va nasihat qildim. Men qandaqmi kofir qavmga qayg'uray" dedi. "Biz mayli qaysi shaharga bo'lsin, biror payg'ambar avatgan bo'lsak, shahar ahli uni inkor qilgan bo'lsa, ularning Allohga yolvurishlari, tavba qilishlari uchun ularni namratlikqa, kasallikka giribtor qildik. Andin ularning beshiga kelgan kulfatni ne'matga aylantirdik. Shuning bilan ular ko'paydi. Ular bizning ota-bobolarimizning beshiga haqiqatan kulfatlar, ne'matlar kelgan edi. Bu zamonning odati Alloh tarafidan kelgan uqubat emas" dedi. Ular xabarsiz turganda ularni ushtum-tut halok qildik. Payg'ambarlarni inkor qilganlikdan halok qilingan shaharlarning aholisi iymon etgan va kufrdan, gunohlardan saqlangan bo'lsa edi, albatta ularni osmon zaminning tarovatliklariga muyassar qilardik. Lekin ular payg'ambarlarni inkor qildi. Shunga ularni o'z qilmishlari tufaylidan halok qildik. Payg'ambarlarni inkor qildigan shaharlarning aholisi bizning azobimizning o'zlariga kechsi g'aflatda uxlayotganlarida kelishdan qo'rqmamdi. Shaharlar aholisi bizning azobimizning tush vaqtida ular o'ynab turganlarida kelishidan qo'rqmamdi. Ular Allohning mikridan, ya'ni ular tuyuqsiz turganda Allohning azob nazil qilishidan qo'rqmamdi. Faqat ziyon tortquchi qavmlar Allohning mikridan qo'rqmaydi. Zaminning ilgirki egilari halok bo'lgandan keyin zaminga varis bo'lg'uchilarni xohlasak gunohi tufaylidan halok qilinganligimiz, dinlarini pechatlaydiganligimiz ularga, ya'ni zaminga varislik qilg'uchilarga ayon bo'lmadimi? Ular haq so'zni anglamaydi. Shu shaharlar aholisining ba'zi xabarlarini ey Muhammad sana hikoya qilib beramiz. Shak shubhisizki ularning payg'ambarlari ularga mo'jizlar elib kelgan edi. Ular ilgari haqni inkor qilganliklari uchun u mo'jizlarga iymon etmadi. Alloh kofirlarning dillarini ana shunday pechatlaydi. Ularning tulisining ro'zi misaqda bergan va'dasiga vafo qilganligini bayqamadi. Ularning tulisining shaksiz fasiqlar, ya'ni Allohning amri
fermanıdan baş tartquchilar ekanligini bayqadık. Mazkur payg'ambarlardan keyin Musoni mo'jizlarimiz bilan Misrning Musa zamonidagi podshohi Firavunga va uning qavmining cho'nglariga payg'ambar qilib avatdik. Ular bu mo'jizalarni inkor qildi. Buzg'unchilik qilguvchilarning oqibatining qanday bo'lganligiga qarag'in. Musa aytdi: "Ey Firavun, men haqiqatan olamlarning parvardigori avatgan payg'ambarman. Allah nomidan faqat haqiqatdan boshqani aytmaslikqa loyiqman. Rostilla parvardigoringlar tarafidan sizlarga mening rostligimni isbotlaydigan bir mo'jiza ilib keldim. Shuning uchun Isroil avlodini men bilan qo'yib bergin. Men bilan billa ata buvilaringning vatani muqaddas ziminga borsin." Firavun Musaga: "Agar sen Parvardigoring tarafidan bir mo'jiza ilib kelgan bo'lsang, bu da'voyingda rostchilardan bo'lsang, uni bizga ko'rsatgin" dedi. Musa hasisini tashlividi. U nagahan oshkora bir ejderhaga aylandi. Qo'lini yaqisidan chiqarvidi. U nagahan qarg'uvchilarga nur chaqnatib turadigan ap-aq bo'lib ko'rindi. Firavun qavmining cho'nglari aytdi: "Bu haqiqatan nahiti usta sehrgar ekan. U sizlarni zimininglar, ya'ni Misr ziminidan haydab chiqarib etmoqchi. Nima nasihat bersizlar?" Ular aytdi: "Ularning ishini o'zing bir fikrga kelguncha ta'xir qilgin. Shaharlarga sehrgarlarni, yiqquchi kishilarni avatgin. Ular barliq usta sehrgarlarni sening huzuringga ilib kelsin." Firavun sehrgarlarni yig'ishga odamlarni avatdi. Sehrgarlar Firavunning qishiga keldi. Ular: "Agar biz g'alaba qilsak, bizga cho'qim mukofot berilamdi" dedi. Firavun: "Ha, mukofot beriladi. Uning ustiga sizlar cho'qim mening yaqin kishilarim bo'lib qolsizlar" dedi. Ular, ya'ni sehrgarlar: "Ey Musa, hassangni sen avval tashlamsan yoki biz o'zimizninkini avval tashlamdik" dedi. Musa: "Sizlar tashlanglar" dedi. Ular hassa arg'amchilarni tashlab, kishilarning ko'zlarini bog'ladi. Ularni, ya'ni kishilarni qattiq chuchdivatdi. Ular kishilarning ko'zlariga cho'ng ko'rinadigan sehrni ko'rsatdi. Musaga hassani tashlag'in deb vahiy qildik. Musa hassini tashlaydi. U ejderhaga aylanib, ularning o'ydirma narsalarini darhol yutib. Haqiqat oshkora bo'ldi. Ularning ko'rsatgan sehrlari barbod bo'ldi. Bu yerda ular, ya'ni Firavun bilan qavmi mag'lub bo'ldi. Xor bo'lgan holda shaharga qaytdi. Sehrgarlar sajdaga bordi. Ular dedi: "Olamlarning Parvardigoriga iymon etdik. Musa va Harunning Parvardigoriga iymon etdik." Firavun aytdi: "Sizlar men ruxsat qilmay turib Musaga iymon etdinglar. Bu cho'qim sizlarning shahar, ya'ni Misrdagi chivinlarda aholini shahardan haydab chiqarish uchun Musa bilan birlashib oldin planlagan yilanglardir. Sizlarni qanday jazolaydiganligimni uzoqqa qolmay bilasizlar. Sizlarning qo'linglarni, putinglarni cho'qim o'ng chap qilib, o'ng qo'linglar bilan so'l putinglarni yoki o'ng putinglar bilan so'l qo'linglarni cho'qim kesiman. Ondan hammanglarni cho'qim darg'a isib o'ltirman." Sehrgarlar aytdi: "Biz albatta Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarimiz. Sen bizni faqat Parvardigorimizning bizga nozil qilgan oyatlarga iymon etganligimiz uchunla ayblayapsan. Parvardigorimiz, bizga sabr ato qilgin. Bizni musulmon fetimizcha qabzi ruh qilgin." Firavun qavmining cho'nglari Firavunga Musa bilan uning qavmini ziminda fitna fasod tug'dirishga, seni va sening ilohlaringni tashlashga qo'yib etamsan dedi. Firavun: "Ularning bolalarini o'ltirmiz.
Ayollarni bo'lsa xizmatga silishga qoldirib qo'yamiz. Biz albatta ularning ustidan hukmronlik qilamiz dedi. Musa o'z qavmiga Allohdan madad tilanglar, sabr qilinglar, yer yuzi haqiqatan Allohning mulkidir. Allah onunğa bendilərdən özü xalqan kişilərini varis qılıdı. Yaxşı aqibət təqvadarlarına mənsub dedi. Ular, sən bizə kelişdən burunmu, kelgəndən keyinmi haman xarlanıb gəldik dedi. Musa, Pərverdigarlarının düşmənlərini halak qılışı, Mısır zımında ularının ornuğa sizlərni dəstətişi, sizlərinin qandaq iş qıldığanlıqlarga qarşı muhaqqaqdır dedi. Allah'a qasam ki, biz haqiqatan Fir'avn və onun təvəllərinin ibrət iliştiriş üçün ularni qahatçilik bilən meyvelərinin usulini kimək etiş bilən sınıdıq. Ular əgər paravallıq, molçılıqdək birər yaxşılıqqa erişsə, biz bununla haqlıqmız deydi. Əgər ularga birər yamanlıq gəlsə, ular bu Musa və onun bilən billə bolğan müminlərinin şumluqıdan gəldi deydi. Ularga yetkən yaxşılıq bilən yamanlıq Musa'nın şumluqıdan əməz Allah'ın təqdiridir. Lekin ularning tulusi buni, yani ularga kelgan bala qazanın öz gunohlari tufayli Allah tarafidan kelganligini uqmaydi. Ular, yani Fir'avn qavmi ko'zlarimizni bog'lash uchun har qanday mo'jiza keltirsangmi, biz sana hargiz ishonmaymiz dedi. Ularga su oftini, chekatga, pit, faqa, qon balalarni ro'shan mo'jizalar qilib avatdiq. Allah'a iman etishga ularning gadin keshligi yo'l qo'ymadi. Ular gunohkor qavm bo'ldi. Ularga bala nazil bo'lganda ular ey Musa, Parvardigaranga o'zining sana ata qilgan ahdi bilan, ya'ni sana bergan payg'ambarligining haqiqiy hurmati bilan bizdan balani ko'tarib etishga duo qilsang, Allah'a qasamki, agar bizdan balani ko'tarib etsang, sana cho'qim iman etimiz. İsrail avlodini cho'qim sen bilan billa qo'yib beramiz degan edi. Ulardan balani vaqtli ko'tarib etgan chig'imizda ular to'satdan ahdlarini buzdi. Oyatlarimizni inkor qilganliklari va oyatlarimizdan g'afil bo'lganliklari uchun ularni dengizga g'arq qilib jazoladik. Bo'za qilmagan qavmni, ya'ni Bani İsrailni biz barakatli qilgan Sham ziminining sharq taraflariga va g'arb taraflariga, ya'ni hamma tarafga varis qildik. İsrail avlodi sabr qilganliklari uchun Parvardigorining ularga qilgan chiroyli va'dasi to'liq ishga oshdi. Fir'avn va uning qavmining salg'anlari, ya'ni imoratlarini va yasag'anlari, ya'ni bog'lari va ekinzorliklarini vayron qildik. İsrail avlodini biz Qulzum dengizidan o'tkazib Ular butlarga cho'qinayotgan bir qavmning yenidan o'tganda, ey Musa, bizgimi ularning butlarga o'xshash but o'rnatib bergin dedi. Musa, sizlar haqiqatan nodon qavm ekansizlar dedi. Shubhisizki, ashu kishilarning batil dillari gumron bo'lg'usidir. Ularning qilgan amallari bekordir. Musa, Allah sizlarni zamoninglardagi jahon ahlidan ortiq qilgan tursa, sizlarga uningdan boshqa iloh izdandim dedi. O'z vaqtida sizlarni Fir'avnning qavmidan qutqizdik. Ular sizlarga qattiq azobni tittatdi. O'g'illaringlarni o'ltiratdi. Ayollaringlarni xo'rlab ishlatishga ilib qolatdi. Buningda Parvardigoringlardan sizlarga zo'r sinoq bor edi. Musaga bizga munojat qilishga 30 kechini va'da qildik. Uningga yana 10 kechini qo'shdik. Shuning bilan Parvardigoringning va'da qilgan vaqti 40 kecha bo'ldi. Musa qerindishi Harunga, men qaytib kelganga qadar qavmimga mening o'rinbosarim bo'lib turg'in, ularning ishini tuzigin, buzuqchilik qiluvchilarning yo'lida maqmag'in dedi.
Musa biz va'da qilgan vaqtda kelgan va Parvardigori uningga bevosita so'z qilgan chog'da Parvardigorim menga o'zingni ko'rsatgin, seni bir ko'rib olay dedi. Allah meni bu dunyoda hargiz ko'rolmaysan, chunki insonning bu ojiz tini buningga taqat qilolmaydi. Lekin taqqa qarag'in, agar taq o'rnida mahkam turolsa, meni ko'ralaysan dedi. Parvardigori taqqa tajalli qilish bilan tog'ni tub-tuz qilibdi. Musa behush bo'lib yiqildi. U hushiga kelib, Parvardigorim, sen poktursan, sana tavba qildim, men sening ulug'liqingga ishonguchilarning avvaliman dedi. Allah aytdi: "Ey Musa, men haqiqatan seni zamoningdagi kishilar orasidan payg'ambarlikka va men bilan bevosita so'zlashga tanladim. Sana men ato qilgan payg'ambarlikni qabul qilgin va shukr qilguvchilardan bo'lgin. Biz uning uchun Tavrat taxtlariga İsrail avlodi dinida muhtoj bo'lgan va'z nasihat, diniy ahkomlarning hammasini tafsili yozdik. Ey Musa, uni, ya'ni Tavratni mahkam tutqin, hamda qavmingni uningdagi eng go'zal ahkomlarga amal qilishga buyrug'in. Sizlarga fosiqlar, ya'ni Fir'avn va uning qavmining diyorini ko'rsataman. Yer yuzida nahaq takabburlik qilganlarga mening oyatlarimni fahim qildirmayman. Ular barliq mo'jizlarni ko'rgandimi, uningga ishonmaydi. Ular agar to'g'ri yo'lni ko'rsa, uningda mangmaydi. Gumrohlik yo'lni ko'rsa, uningda mangadi. Bu shuning uchunki ular bizning oyatlarimizni inkor qildi va uningdan g'afil bo'ldi. Bizning oyatlarimizni va oxiratda Allohga muloqot bo'lishni inkor qilganlarning qilgan yaxshi amallari iymoniy bo'lmaganligi uchun bekor bo'lib ketadi. Ularga faqat qilgan amallariga yarasha jazo beriladi. Musoning qavmi Musodan keyin, ya'ni Musa Parvardigoriga munojat qilish uchun Tur tog'iga ketgandan keyin zinnat buyumlaridan mo'zaydak ovoz chiqaradigan bir jonsiz mo'zay yasadi. Ular mo'zayning o'zlariga so'zlayolmaydiganligini, yo'l ko'rsatolmaydiganligini ko'rmadimi? Ular uni ma'bud qilib oldi. Ular o'zlariga zulm qilguvchi bo'ldi. Ular mo'zayga cho'qinganliklariga pushaymon qilgan va rost ozg'anliklarini tushungan chog'da, agar Parvardigorimiz bizga rahim qilmasa va mag'firat qilmasa, biz albatta ziyon tortuvchilardan bo'lamiz dedi. Musa g'azablangan, g'amkin holda qaytib kelib, qavmiga men yo'q chog'da mo'zayga cho'qinib, naqadar yomon ish qildinglar ha? Kutib turmay Parvardigoringlarning amriga oldirab ketdinglarmi? dedi. Va g'azablanganlikdan Tavrat taxtlarini yerga tashladi. Qerindishining chechidan tutib o'z tarafiga tortdi. Harun aytdi: "Ey qerindishim, bu qavm meni bo'zak topdi. Meni o'ltirvatkili tos qoldi. Meni dushmanlarga taparruj qilib bermagin. Meni zolim qavm, ya'ni mo'zayga cho'qinganlar qatorida sanmag'in." Musa aytdi: "Parvardigorim menga va mening qerindishimga mag'firat qilgin. Bizni rahmeting doirasiga kirgizgin. Sen eng rahim qilguvchi zotdirsan." Shubhisizki, mo'zayni ma'bud qilib olganlar Parvardigorning g'azabiga uchraydi. Bu dunyoda xorliqqa qoladi. Allohga bo'hton qilguvchilarga biz mushundoq jazo beramiz. Yomon ishlarni qilib qo'yib, keyin tavba qilgan va iymonida samimiy bo'lganlarni tavbasidan keyin Parvardigorim albatta mag'firat qiladi. Ularga rahim qiladi. Musa g'azabi bisilgandan keyin yerda yotgan Tavrat taxtlarini oldi. Uningda Parvardigoridan qo'riqchilarga hidoyat qilinadi va rahmat qilinadi deb yozilgan edi. Musa biz belgilab bergan vaqtda ilib kelish uchun o'z qavmidan 70 kishini tanladi.
Ularga zilzile yüzlengende Musa, Perverdigarım, xalığan bolsang ularni ve meni burulla halak kılgan bulatdың. Aramızdaki ahmaklarning qilmishi tüpeylidin bizni halak kılamsan. Bu faqat sening sınıqыңdır. Şu arqılı xalığan bendağını azdırsan, xalığan bendağını hidayet kılırsan. Sen bizning igimizsan. Bizge mağfirat kılgın, rahim kılgın, sen en yaxshi mağfirat kılgıçsan. Bizge bu dünyada ve ahirette tegishlik yaxshilik kılgın. Biz hakikaten sana tevbe kıldık dedi. Allah iyiydi. Azabım bilen bendilerimden xalığan kişini azaplayman. Mening rahmetim mahlukatning hammasiga o'rtaqdir. Rahmetimni kufrdan ve günahdan saqlanğuchilarga, mallarının zakatini beradiganlarga ve bizning oyatlarimizga iman etadiganlarga tegishli qilaman. Ular elchiga, ümmi payg'ambarga, ya'ni Muhammad alayhissalomga ergishdi. Ular o'z ilkidagi Tavrat, İncillarda onun sübutining yozilganligini ko'rdi. Ularni yaxshi ish qilishga buyurdi. Yomon ish qilishdan to'sidi. Ularga pok narsalarni halol qildi. Nopok narsalarni harom qildi. Ularning ig'ir yukini yenik tutdi. Ularni silingan taqoq, ko'yza kishanlardan bo'shtidi. Ya'ni ularga yüklengen ig'ir vazifalarni ilib tashlaydi. Uningga iman etganlar, uni hurmatlaganlar, uningga yordam berganlar, uningga nozil qilingan nur, ya'ni Qur'onga ergashuvchilar baxtga erishguchilardir. Ey Muhammad, aytqinki, ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Onundan başqa hiç ilah yoktur. Allah tirildirdi ve öldürdü. Allah'a ve Allah'ın sözlerine iman keltirdiğin elçisi ümmi peygamberge iman keltiringlar. Hidayet tepişinglar üçün onunğa ergişinglar. Musa'nın kavminin, yani Beni İsrail'nin içinde kişilerini hak bilen toğra yolga başlaydigan, hak bilen toğra hüküm kılıdığan bir cemaat var. Ular, yani Beni İsrail'ni 12 tarmaqqa, yani qabilige cemaatler kılıp bölüp ettik. Musa'nın kavmi bayavanda onundan su talep kılganda Musa'ga Hasan bilen taşını urgın deb vahiy kıldık. Musa Hassi bilen taşını urvidi, onundan qabilelerinin sani boyunca 12 bulak etilip çıktı. Her kabile özünün su içidigan ornini bildi. Ularga bulutni sayıvan kılıp verdik. Ularga terin cibin bilen bödünini düşürüp verdik. Ularga aytdik ki, sizler biz rızıklandırgan lezzetlik narsalardan yanglar. Ular bu ulug' nimetlerge nankurluk qilish bilen bizge ziyan salgını yok. Özlerini Allah'ın azabıga duçar qilishleri bilen özleri zulüm saldı. Öz vaqtida biz ularga, yani Beni İsrail'nin ata buğularga, sizler bu şehir, yani Beytul Muqaddes'te turunglar. O yerdeki yemekliklerden halkınыңlarca yanglar. Şehir dervasıdan secde kılgan halda kırыңlar. Kırıvatkan çıgınlarda, ey Allah, günahlarımızı keçirgin dağlar. Cimi günahlarını mağfiret kılınız. Yaxşılık kılgıçılarga savabını ziyade berimiz dedik. Ularning içindeki zalimlar ularga aytilgan sözlerini, yani Allah'ın emrini başka sözlerge özgertip etdi. Ular zulüm kılganlıkları üçün ularga asmandan azap evetdik. Ular, yani Yahudilerden deniz, yani Kulzum denizi boydaki Eyla şehrinin ahvalini sorğun. Onun ahalisi bilik tutuş çeklengen gün şembede Allah'ın çeklemesinden çıkarttı.
Chunki shanba kuni baliqlar suv ustidan ularning oldiga keladi. Shanbadan g'ayri kunlarda ularning oldiga kelmaydi. Fasiq bo'lganliklari uchun ularni mushundoq sinaymiz. O'z vaqtida ularning ichidagi bir jamoa odamlar Allah halok qiladigan yoki qattiq azoblaydigan qavmga nima uchun vaz nasihat qilsizlar dedi. Ular, ya'ni vaz nasihat qiluvchilar, Parvardigoringlarning oldida gunohga sukut qilib turdik deb o'zra aytmasligimiz va ularning Allohdan qo'rqib gunohdan chekinishlarini umid qilganligimiz uchun shunda qildik dedi. Ular o'zlariga qilingan vaz nasihatni qabul qilmagan chog'da yomon ishdan man'iy qiluvchilarni qutqizdik. Allohning amridan chiqqanliklari uchun zolimlarni qattiq azobga duchor qildik. Ular nahiy qilinmagan narsani tark etishdan bosh tortganliklari uchun ularga har maymun bo'lib ketinglar dedik. Ey Muhammad, o'z vaqtida Parvardigoring ularga, ya'ni Yahudiylarga qiyomatgacha cho'qim qattiq azoblaydigan kishilarni avatib turadiganligini xabar qildi. Shubhisizki, Parvardigoring osiylik qilguvchilarni albatta chiz jazolandiruvchidir. İtaat qilguvchilarga albatta mag'firat qiluvchidir, marhamat qiluvchidir. Ularni, ya'ni Yahudiylarni yer yuzida turli firqalarga bo'lib o'tdik. Ularning ichida yaxshilarmi bor, yaxshilardan tuvanlarmi bor. Ularning kufrdan va gunohdan qaytishlari uchun ularni qattiqchilik va kamchilik bilan sinadik. Ulardan keyin yomon avlodlar Tavratga varislik qildi. Ular bu dunyoning arzimas pul millini halol bilan haromni ayirmay qara quyuq oladi va bizni Alloh afu qiladi deydi. Shunda pul mol ularning qo'liga kelsa, ular yana oladi. Kitobda, ya'ni Tavratda Allohga yolg'on choplamay, faqat haqni aytishlari to'g'riliq ulardan chin va'da ilinmadimi? Halbuki ular Tavratdagi narsalarni o'qigan edi. Haromni tark etib Allohdan qo'rqadiganlarga oxirat yaxshidir. Buni tushunmaysizlar. Kitobni mahkam tutadiganlar, namoz o'qiydiganlar savobga erishadi. Biz yaxshi ish qiluvchilarning ajrini haqiqatan zoya qilib etmaymiz. O'z vaqtida Tur tig'ini qo'mirib, ularning ustiga sayvandak tikildik. Ular tog'ning ustlariga tushib ketadi deb o'yladi. Ularga aytdikki, taqvodorlar qatorida bo'lishinglar uchun o'zinglarga berilgan kitobni, ya'ni Tavratni mahkam tutinglar. Uningdagi ahkomlarga amal qilinglar. O'z vaqtida Parvardigoring odam bolalarini, ya'ni naslini ularning otalarining pushtidan chiqardi va ularni o'zlariga guvoh qilib, "Men sizlarning Parvardigoringlar emasmi?" dedi. Ya'ni Alloh o'zining ularning Parvardigori ekanligiga va birligiga odam bolalarini iqror qildirdi. Ular iqror qilib, buni o'z ustiga oldi. Ular, "Ha, sen bizning Parvardigorimizdirsan, guvohlik berdik" dedi. Ularni guvohlik bergizganligimiz qiyomat kuni ularning biz buningdan g'aflatda qolgan ekanmiz demasliklari yoki ota-bobolarimiz ilgari sana butlarni sherik keltirgan edi, bizning faqat ularning avlodi bo'lib qolgan yerimiz bor, ya'ni bizning o'zimiz bor, gumrohlarning qilmishlari tufaylidan bizni halok qilamsan demasliklari uchundir. Ularning gumrohlikdan ota-bobolarga ergishishdan qaytishlari uchun oyatlarimizni mushundoq tafsiliy bayon qilamiz. Ey Muhammad, ular, ya'ni Yahudiylarga shundoq bir odamning qissasini o'qib berginki, uningga oyatlarimizni berdik. Ya'ni Kitobullohning ba'zi ilmlarini o'rgatdik.
U ayetlerimizden özünü tarttı. Onunla şeytan afiride buluşu bilenler gumrahlardan bulup gitti. Eğer biz halısak, onu takvadar, ölüm allar derecesiga kötürettik. Lekin o dünyaya berilip gitti. Nefsi xahişiga boysundu. O goya bir itqa o'xshaydi ki, uni qo'g'livatsanmu tilini chiqarib hasiraydi. Qo'g'livatmasanmu tilini chiqarib hasiraydi. Bu bizning oyatlarimizni inkor qilgan ana shu qavmning misolidir. O'ylab yetiştirish uchun bu qissani qavminga so'zlab bergin. Bizning oyatlarimizni inkor qilib o'zlariga ziyon solgan qavmning misoli nima degan yomon? Allah hidoyat qilgan odam hidoyat topquchidir. Allah gumroh qilgan odam ziyon tortquchidir. Shek shubhisizki, jin va insonlardan nurg'unlarni do'zaxga yiqilg'u bo'lish uchun yaratdik. Ular dillari bo'lg'ini bilanmi u orqali haqni tushunmaydi. Ular ko'zlari bo'lg'ini bilanmi u orqali Allohning qudratining dalillarini ko'rmaydi. Ular quloqlari bo'lg'ini bilanmi u orqali Allohning oyatlarini ibrat ilib tinglamaydi. Ular go'yo hayvonga o'xshaydi. Hayvondan battar gumrohdir. Ana shular g'afildir. Allah'ның güzel isimleri var. Allah'ın şu güzel isimleri bilen atanglar. Allah'ның isimlerini kelse gelmez kullanıdığanlarını terk etinglar. Ular ahirette kılmışlarının cezasını tartıdı. Biz yaratgan ümmetler içinde haq yolga davet kılıdığan ve haqda çın turuduğan bir ümmet var. Bizning ayetlerimizni inkar qilganlarni to'ydirmasdan asta halokatga yaqinlashtiramiz. Ularga muhlat berman. Mening azobim haqiqatan qattiqdir. Ular o'zining hamrohi, ya'ni Muhammad alayhisalomning majnun emasligini o'ylamamdi. U faqat ashkara ogohlantiruvchidir. Ular osmonlarning va zaminning saltanati ustida, Allohning yaratgan mahluqotlari ustida, o'zlarining ajali yaqinlashadiganligining mumkinligi ustida fikr yurgizmamdi. Ular kalamulloh ekanligi shuncha ro'shan bo'lgan Qur'ondan boshqa yana qaysi so'zga ishonadi? Allah azdirgan kishini hidoyat qilguvchi bo'lmaydi. Allah ularni gumrohliklarida qo'yib berdi-ki, ular tingirqab yuridi. Ey Muhammad, ular sendan qiyomatning qachon bo'lganligini so'raydi. Aytdingki, uning qachon bo'lganligini faqat Parvardigorim Alloh biladi. Uni faqat o'zi belgilagan vaqtda maydonga chiqaradi. Qiyomat osmonlarning va zaminning ahliga ig'ir voqeadir. U sizlarga tuyuqsiz keladi. Go'yo sen qiyomat bilan nahiyki tunishdek uni sendan so'rashidi. Aytdingki, uning vaqtini faqat Alloh biladi. Lekin kishilarning to'lisi uning vaqtining maxfiy bo'lishidagi sababini bilmaydi. Allah xohlamagan ekan o'zimga foyda yetkazish, ziyonni o'zimdan dab'iy qilish qo'limdan kelmaydi. Qiyomatning qachon bo'lishini qandoqmi bilay? Agar men g'aybni biladigan bo'lsam, dunyo manfaatlaridan nurg'un manfaat hosil qilgan bo'lardim. Ziyon zahmatga uchirmagan bo'lardim. Lekin men g'aybni bilmayman. Şuna menga taqdir qilingan yaxshi yomonlik yetib turdi. Ben faqat iymon etadigan qavm uchun ogohlantiruvchi va xush xabar berguchi qilib avatilgan payg'ambarman. U sizlarni bir jondan, ya'ni Odam alayhisalomdan yaratdi. Odam alayhisalomning unsi ulfat ilish uchun xotinini, ya'ni Havvoni uning o'z jinsidan yaratdi. Xotini bilan yaqinchilik qilgandan keyin xotini yenikkina qo'rsoq ko'tarib ig'ir bo'y yurdi. U balaning qo'rsoqda o'sib cho'ngiyishi bilan ig'irlashgandan keyin
er-xotin ikkaylan Parvardigori Allohga agar bizga a'zolari bijirim farzand ato qilsang, nimikinga albatta shukr qilg'uvchilardan bo'lamiz deb duo qildi. Allah ularga bijirim o'g'il farzand ato qilgan edi. Ularning avlodi Allohga sherik keltirib butlarga cho'qindi. Allah ularning sherik keltirgan ma'budlardan pokdir. O'zlari yaratilgan hech narsani yaratolmaydigan narsalarni, ya'ni butlarni Allohga sherik keltiramdi. U narsalar cho'qinuvchilariga yordam berolmaydi. O'zlariga yordam berolmaydi. Ularni to'g'ri yo'lga chaqirsanglar, ular sizlarga ergashmaydi. Mayli ularni da'vat qilinglar yoki jim turinglar, bu ular uchun baribir o'xshash. Ya'ni sizlar qaysi holatda bo'lmanglar, ular sizlarning da'vatinglarga javob qaytarishga qodir emasdir. Sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan butlar sizlarga o'xshash maxluqlardir. Ularning iloh degan da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, ularga duo qilib yiqinglar, duoyinglarni ijobat qilib boqsin. Ular, ya'ni butlarning mangadigan putlari bormi, yoki tutadigan qo'llari bormi, yoki ko'radigan ko'zlari bormi va yoki anglaydigan quloqlari bormi? Ey Muhammad, ularga aytqinki, sheriklaringlarni, ya'ni butlaringlarni menga qarshi chaqiringlar. Andin qulinglardan kelishcha menga ziyonkashlik qilinglar. Ozroq muhlat bermanglar. Men Allohga yo'langanligim uchun sizlarga parvo qilmayman. Haqiqatan kitobni, ya'ni Qur'onni nozil qilgan Alloh mening egamdir. U yaxshilarga igidorchilik qiladi. Sizlarning Allohni qo'yib ibodat qiladigan butlaringlar sizlarga yordam berolmaydi. O'zlariga yordam berolmaydi. Agar ularni hidoyatga da'vat qilsanglar, ular hidoyat topmoq tugul da'vatingni anglamaydi. Ular sana qarab turgandek ko'rinsimi, lekin ular ko'rmaydi. Afuni do'st tutqin. Yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurg'in. Nadonlar bilan tang bo'lmag'in. Ya'ni nadonlarning qilganini qilmay, ularga muloyim bo'lg'in. Agar shayton sana vasvasa qilsa, shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tiligin. Allah haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir. Ishingni bilib turg'uchidir. Taqvodor kishilar shaytonning vasvasiga uchirsa, Allohni aslaydi-da, haqiqatni ko'rib bilib, shaytonning vasvasidan xalos topadi. Shaytonlar kuffar birodarlarni bo'lishcha ozdiradi. Ularni ozdirishdan bo'shib qolmaydi. Ular talab qilgan mo'jizlardan biror mo'jizni keltirmasang, uni nimishqa o'zing ijod qilmading deyishdi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, ish mening ilkimda emas. Men faqat Parvardigorim tarafidan menga vahiy qilinganlarga amal qilaman. O'zligimdan mo'jiza yaratolmayman. Bu Qur'onda sizlarga Parvardigoringlar tarafidan keltirilgan dalillardir. Qur'on boshqa mo'jizalarga ehtiyoj qoldirmaydi. Iymon etgan qavm uchun hidoyatdir va rahmatdir. Allohning rahmatiga erishishinglar uchun Qur'on o'qilgan chog'da uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar, ya'ni so'z qilmanglar. Parvardigoringni yilinigan va uningdan qo'rqqan holda ichingda yod etgin. Etdiganda oqshomda uni past ovozda zikr qilgin. G'afillardan bo'lmag'in. Parvardigoringning dargohidagilar, ya'ni farishtalar Allohga ibodat qilishdan bosh tortmaydi. Allohga tasbih aytadi va uningga sajda qiladi. 8-sura Anfal. Madinada nozil bo'lgan 75 oyat. Nihoyatda shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Ey Muhammad, sahobalarning g'animatlarni qanday taqsim qilishing to'g'riliq sendan so'rashdi. Ularga aytqinki, g'animatlar to'g'risida hukm chiqarish Allohga va uning payg'ambariga xosdir.
Allah'tan korkunglar, ixtilaf qilishmay, ittifoq bo'lib, aranglarni tuzanglar. Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, Allohga va Allohning payg'ambariga itoat qilinglar. Faqat Alloh yod etilsa, dillarida qo'rqinch paydo bo'ladigan, Allohning oyatlari tilovat qilinsa, iymoni kuchaydigan, Parvardigoriga tavakkul qiladigan kishilarla komil mu'minlardir. Ular mukammal ravishda namoz o'qiydi. Biz ularga rizq qilib bergan pul moldan Xudo yo'lida sarf qiladi. Ana shular haqiqiy mu'minlardir. Ular Parvardigorining dargohida yuqori martabalarga, mag'firatga va isil rizqqa, ya'ni jannatning tugamas ne'matlariga erishadi. G'animat taqsimoti to'g'risidagi hukmning Allohga va uning payg'ambariga xos qilinganligini, ularning yoqtirmaganligi, Parvardigoringning seni haqliq ravishda uyingdan, ya'ni uying joylashgan Madinadan urushga chiqarganligini, ularning yoqtirmaganligiga o'xshaydi. Mu'minlardan bir guruh odam dushmanga qarshi urushga chiqishni albatta yomon ko'radi. Ular go'yo alomatlari ko'rinib turayotgan o'limga haydalayotgandek, haqiqat oydinlashgandan keyin haqiqat, ya'ni urushga chiqish masalasi ustida sen bilan munozirlashadi. O'z vaqtida Alloh ikki guruh, biri mushriklar karvoni, yana biri mushriklar qo'shinidan birining qulunlarga keltirilishini va'da qildi. Sizlar qurolsiz guruhning, ya'ni karvonning qulunlarga keltirilishini yoqtirdinglar. Allah o'z so'zlari orqali haqni haq qilishni, ya'ni islom dinini ustun qilishni, kofirlarning yiltizini quritishni xohlaydi. Allah gunohkor odamlarning yoqtirmag'iniga qaramay, haqni haq, ya'ni islomni oshkora qiladi. Batil, ya'ni kufrni barbod qiladi. O'z vaqtida duo qilib, Parvardigoringlardan yordam tiladinglar. Allah sizlarga orqama-orqa tushadigan ming farishta bilan yordam berman deb duoyinglarni ijobat qildi. Allah sizlarga faqat g'alaba qildiganliklaringlarga bishorat berish va ko'nglingizni orom topqizish uchunla yordam berdi. Yordam faqat Allah tarafidan keladi. Allah haqiqatan g'olibdir. Hikmat bilan ish qilg'uchidir. O'z vaqtida Allah tinchlandirish yuzasidan sizlarga uyqu berishladi. Tahorat ilib, g'usl qilib, pok bo'lishinglar uchun, sizlardan shaytonning vasvasasini ketkizish uchun, Allohning yordamiga ishonch qilib, ko'nglingizni to'q turishi uchun, qadaminglarning qumga pitib ketmay, mazmun turishi uchun Allah sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men sizlar bilan billa mu'minlarni urush maydonida sabatliq qilinglar, kofirlarning dillariga qo'rqinch solman deb vahiy qildi. Qilich bilan kofirlarning gavdalariga chepinglar, ya'ni boshlarini kesinglar, ularning barmoqlariga hamma a'zosiga chepinglar. Bu shuning uchunki, ular Allohga va uning payg'ambariga qarshilik qildi. Kimki Allohga va uning payg'ambariga qarshilik qildi ekan, Alloh uni qattiq jazolaydi. Ey kofirlar jamoasi, bu dunyoda mushundoq jazoni tetinglar. Kofirlar oxiratda do'zax azobiga duchor bo'ladi. Ey mu'minlar, kofirlarning hujumiga duch kelgan chog'inglarda ularga orqanglarni qilmanglar, ya'ni qochmanglar. Kimki qayta urushish yoki yordam tilash uchun musulmonlar jamoasiga qo'shilish maqsadida bir tarafga yo'tkilish qilmasdan, balki dushmanga orqasini qiladigan, ya'ni qochadigan, u haqiqatan Allohning g'azabiga uchraydi. Uning joyi do'zax bo'ladi. Do'zax nima degan yomon joy? Ey musulmonlar, Badrda ularni, ya'ni mushriklarni sizlar o'z kuchinglar bilan o'ltirguninglar yo'q. Balki amalda ularni sizlarga yordam berib, ularning dillarida qo'rqinch paydo qilish bilan
Allah öldürdü. Ey Muhammed, bir sıkım topini müşriklarga atqınında sen atmıdın, belki əməldə onu müşriklərinin gözlərə Allah atdı. Allah'ın mundaq qilishi müminlərə savab, g'alaba, g'animatlardan iborat chiroyli in'omlarni ata qilish uchun edi. Allah haqiqatan ularning so'zlarini anglab turg'uchidir. Niyatlarini, ahvollarini bilib turg'uchidir. Bu Allah'ın müminlərə bergan in'omidir. Allah kafirlarning hiylasini cho'qim mag'lub qilg'uchidir. Ey kuffarlar jamoasi, agar sizlar g'alabani tilasanglar, g'alaba allaqachon sizlarga keldi. Ya'ni u sizlarning ziyninglarga keldi. Agar payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansanglar, bu sizlar uchun yaxshidir. Agar uning bilan yana urushsanglar, biz uningga yana yordam beramiz. Qo'shinlar ko'p bo'lgan taqdirdami, u sizlardan hech narsani daf'i qilib berolmaydi. Allah haqiqatan müminlər bilan birlidir. Ey müminlər, Allahqa və onun peyğəmbərə itaat qılınlar. Sizlər Qur'anni anlab turib onundan yüz örmanglar. Anlamay turib anladıq degan kishilarni, ya'ni kafirlarni doğrumanglar. Şübhəsizki Allah'ın nazarında hayvanlarning eng yomoni haqni anglamay gaz bo'lib olgan, haqni so'zlamay gacha bo'lib olgan, yaxshi yomonning farq etmay aqlini yo'qotgan kishilardir. Agar Allah ularda biror yaxshilik bor deb bilsaydi, albatta ularga haqni anglatadi. Ularga anglatgan taqdirdimi, ular haqdan albatta yüz o'rgan holda bosh tortdi. Ey müminlər, Allah va uning payg'ambari sizlarni tirildirdigan, ya'ni abadiy hayotga erishtirdigan iymonga da'vat qilsa, uni qabul qilinglar. Bilinglarki, Allah kishi bilan uning qalbi orasida to'salg'i bo'la oladi. Ya'ni kishining dilini egisining xohishi bo'yicha emas, balki o'z xohishi bo'yicha tasarruf qiladi. Qiyomat kuni sizlar Allohning dargohiga yig'ilsizlar. Sizlarning oranglardagi zulm qilganlarning beshiga kelish bilalla chekinib qolmaydigan balo qazodan saqlaninglar. Bilinglarki, Allohning azobi qattiqdir. Yad etinglarki, o'z vaqtida sizlar Makka zaminida osonlik bo'lib, bo'za qilingan edinglar. Kishilar, ya'ni mushriklarning talon-taroj qilishidan qo'rqatdinglar. Shukr qilishinglar uchun Allah sizlarni Madinada yerlashtirdi. Badr urushida o'z yordami bilan sizlarni kuchlantirdi. Sizlarga halol narsalar, ya'ni g'animatlarni rizq qilib berdi. Ey müminlər, Allahqa, payg'ambarga xiyonat qilmanglar. Sizlarga qo'yilgan omonatlarga bilib turib xiyonat qilmanglar. Bilinglarki, sizlarning mollaringlar, bolalaringlar sizlar uchun bir turlik sinoqdir. Allohning dargohida cho'ng savob bor. Ey müminlər, agar Allohdan qo'rqsanglar, Allah sizlarga haq bilan botilni ayiradigan hidoyat ato qiladi. Gunohinglarni kechiradi. Sizlarga mag'firat qiladi. Allah katta fazil egisidir. Ey Muhammad, o'z vaqtida kafirlar seni qamoqqa ilish yoki o'ldirish va yoki Makkadan haydab chiqarish uchun mikr ishlatdi. Ular mikr ishlatdi. Allah ularning mikrini barbod qildi. Allahning tadbiri ularning mikridan unumlikdir. Ularga bizning oyatlarimiz tilovat qilinsa, ular biz bu so'zlarni allaqachon anglagan edik. Agar xohlasak, unaga o'xshash so'zlarni bizmi albatta qila olmaydik. Bu faqat burunqilardan qolgan afsonalardir dedi. O'z vaqtida ular agar bu ya'ni Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'ladigan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirg'in yoki bizni qattiq azob bilan jazolag'in dedi.
Sen ularning ichida turgan chig'ingda seni hurmatlash yuzidan Allah ularga azob qilmaydi. Ular istig'for etib turgan chog'da Allah ularga azob qilmaydi. Ular boshqalarning Masjidi Haromga kirishini to'savotsa, Allah ularga nimishqa azob qilmasin? Ular Masjidi Haromning egilari emas. Masjidi Haromning egilari taqvodorlardan boshqalar emasdir. Lekin buni ularning to'lisi bilmaydi. Ularning Masjidi Haromning dinidagi ibodati faqat isqirtmoq, chavak chalmoqdan iborat bo'ldi. Ey kafirlar, kafir bo'lganliginglar tufaylidan dunyo va oxiratning azobini tiytinglar. Shubhisizki kafirlar mol-mulklarini boshqalarni Allohning yo'lidan to'sish uchun sarf qiladi. Sarf qilgandan keyin ularning mol-mulklari ularga hasrat ilib keladi. Oxir ular yengiladi. Kafirlar jahannamga haydab kirgiziladi. Allohning ularni dunyoda mag'lub qilishi, oxiratda jahannamga haydishi kafirni mu'mindan farqlantirish uchundir. Allah hamma kafirlarni üsti-üstiga dövlab to'plagandan keyin do'zaxga tashlaydi. Ana shular ziyon tortquchilardir. Ey Muhammad, kafirlarga aytqinki, agar ular kufrdan, payg'ambar bilan dushmanlashishdan yansa, ularning o'tganki gunohlari mag'firat qilinadi. Agar ular payg'ambar bilan qayta dushmanlashsa, o'tganki payg'ambarlarimni inkor qilganlarni halok qilish mening tutgan yo'lim bo'lib keldi. Ularni shundoq qilaman. Fitna tugigan, din butunlay Allah uchun bo'lganga qadar ular bilan urushinglar. Agar ular kufrdan yansa, Allah ularning qilmishlarini ko'radi. Agar ular iymondan yuz o'rsa, ey mu'minlar, bilinglarki, Allah sizlarning madadkoringlardir. Allah nima degan yaxshi madadkor, nima degan yaxshi yordamchi.